Mani oldimga bir kuni bir odam kirib aytdiki, odamlar ba'zida o'ylamasdan, bilmasdan gapirib qo'yadi-da. Men dedi shu hajga borsam dedi. Men u kishini oldin hajga borganini bilar edim. Men aytdimki, siz hajga borgansiz, hoji aka desam, ha to'g'ri, unda onam bilan birga boruvdim. Lekin o'sha Ka'bada onamni yetalab yurdim, onamga qaradim, u qildim, bu qildim. Xullas men rohatlanib ibodat qila olmadim. O'shinga boshqatdan borsam deyatuvdim. Boshqatdan haj qilsam deyatuvdim. U kishi shu gapni gapiryapti-yu, meni ko'zimdan yosh oqyapti, to'xtata olmayapman. Men aytdim, "Ey birodar, to'xtang. Bundan ortiq rohat bormi? Ka'bani oldida onasini qo'lini ushlashdan ortiqroq rohat bormi? Ka'bani oldida otasini qo'lini ushlab duosini olishlikdan ortiqroq rohat bormi? Mana shu rohatni olmadim deyapsiz. Alloh sizga shu rohatni beribdi-ku, siz bo'lsa topa olmayapman deyapsiz. Buni qilmaslik kerak. Bu rohat hammaga ham nasib qilmaydi. Puli bo'lsa yana kelar, 10 marta kelar umraga, kelar hajga. Lekin yo'q, ona bilan otani qanday olib kelsin? Shuning uchun mabodo kelgan bo'lsa, qo'llaridan o'ping, peshonasidan o'ping, qabolda duolarini oling. Topolmayapmiz, buni qila olmayapmiz azizlar. Qila olmayapmiz.